salom bolajonlar matematika darsini boshlaymiz kitobimiz daftarimiz ruchkamiz rangli qalamlarimiz chizg'ichlarimizni stol ustiga joylashtiramiz tartib bilan albatta ana endi daftarlarimizni ochamiz va siz bilan o'tgan darsda berilgan uyga vazifalarni tekshirib olamiz bir xurmodan oltmish kilogram ikkinchi xurmodan esa so'roq kilogramda va hammasi bo'lib yuz kilogram hosil olinibdi bu masalamizning yechishida yuz ayro oltmish teng qirq soni javobimiz ikki tup xurmodan qirq kilogram hosil olingani haqida to'g'ri javob yozgansiz ana endi yettinchi misolni tekshirib olamiz ellik uch bilan qirq yettini yig'indisini topishimiz uchun avval ikki xonali son ya'ni o'nliklarni keyin esa bir xonali son birliklarni qo'shib olamiz qo'shib olamiz e, natija yuzga teng bo'ldi yetmish olti bilan yigirma to'rtning yig'indisini hosil qilishimizda ham avval o'nliklarni keyin birliklarni va undan keyin birgalikda qo'shib yig'indini hosil qildik to'g'ri keyingi misolimizda ham natija to'g'ri yozilgan sakson uch bilan o'n yettining yig'indisidan o'ttiz yettini ayirganimizda oltmish uch soni to'g'ri yozilgan bolajonlar matematika darsimizdan bugungi yangi mavzuyimiz yuzlik o'nlik va birliklardan sonlarni hosil qilish e'tiboringizni mana shu jadval asosida hosil qilingan sonlarga qarashnz qaratishingizni xohlayman va ularni birgalikda o'qib chiqamiz demak birinchi bog'lamda yuzlik ikkinchi bog'lamda o'nlik va uchinchisida esa birliklar bor ekan mana shu yuzlik o'nlik va birlikni birgalikda o'qiganimizda bir yuz yigirma besh soni hosil bo'lar ekan ana endi siz bilan ikkinchi misolimizga o'tamiz jadvaldagi raqamlardan hosil qilingan sonlarni o'qing va ularni daftaringizga yozing bolajonlar bu misolni bajarishimizda ruchkadan tashqari chizg'ichimiz va qora qalamimiz o'chirg'ichimiz kerak bo'lar ekan mana shulardan foydalanib misolni bajaramiz yuzlar xonasi o'nlar xonasi va birlar xonasi demak yuzlar xonasiga ikki besh sakkiz olti sonlarini yozib chiqamiz o'nlar xonasiga besh uch ikki bir sonlarini yozib chiqamiz va birlar xonasiga yetti to'qqiz olti to'rt sonlarni yozib chiqamiz va yozgan sonlarimizdagi hosil bo'lgan yuzliklarni to'g'ri ekanligini tekshirib chiqamiz demak birinchi qatorimizda ikki yuz ellik yetti sonini hosil qildik ikki yuz ellik yetti sonida ikkita yuzlik beshta o'nlik va yettita birlik bo'larekan keyingi qatorimiz besh yuz o'ttiz to'qqiz soni ekan besh yuz o'ttiz to'qqiz sonida beshta yuzlik uchta o'nlik va to'qqizta birlik bo'larkan judayam to'g'ri yozgansiz keyingi qatorimizdagi sonlar sakkiz yuz yigirma olti sakkiz yuz yigirma olti sonida sakkizta yuzlik ikkita o'nlik va oltita birlik bo'lar ekan va oxirgi sonimizni ham tekshirib olamiz olti yuz o'n to'rt soni 614 yuz o'n to'rt sonida oltita yuzlik bitta o'nlik va to'ppa to'g'ri to'rtta birlik bo'larkan bolajonlar birlar o'nlar yuzlar xona birliklari birgalikda birinchi sinf ya'ni birlar sinfini tashkil qilar ekan o'nta birlik bu bitta o'nlik degani ya'ni, yani o'n degani o'nta o'nlik bu bitta yuzlik degani ya'ni yuz soni degani o'nta yuzlik bu bitta minglik ya'ni ming degani bitta yuzlik bu yuzta birlik degani bitta minglik mingta ming bitta minglik mingta de birlik degani ekan ya'ni ming sonida bolajonlar mingta bir soni bo'larkan mingta birlik bu ming sonini hosil qilar ekan bitta minglik yuzta o'nlikni hosil qilar ekan yuzta o'n sonimizni bir biriga qo'shib chiqsak oddiy til bilan aytganda ming sonini hosil qilarekanmiz bolajonlar bu qoidani matematika daftarimizga yozish bilan birgalikda alohida matematika fani uchun tutilgan qoida daftarimizga yozamiz va mana shu qoidani yodlab olamiz navbatni uchinchi misolga beramiz bir satrga bir xonali sonlarni ikkinchi satrga ikki xonali sonlarni va eng so'nggi satr uchinchi satrga uch xonali sonlarni o'sib borish tartibida yozishimiz kerak bo'larkan boshlaymizmi misolni bajarishni barakalla ana endi yozgan misolingizni tekshiramiz demak o'sib borish tartibida yozganimizga ham alohida e'tibor beramiz birinchi satrda 5, 6, 8, 9. to'g'ri keyingi satrimizda 18, 62, 75, 96 sonlari. Juda ham to'g'ri yozgansiz va uchinchi satrimizda bir yuz o'n olti uch yuz ellik sakkiz to'rt yuz oltmish to'qqiz va sakkiz yuz ellik to'rt deb to'g'ri bajargansiz ana endi bolajonlar mana shu berilgan misoldan sizga bittagina savol bermoqchiman qani menga aytingchi to'rt yuz oltmish to'qqiz sonida nechta yuzlik nechta o'nlik va nechta birlik bor to'g'ri 469 yuz oltmish to'qqiz sonida to'rtta yuzlik oltita o'nlik va to'qqizta birlik bor barakalla bolajonlar quvnoq vagonchalar o'yinida biz yuzliklar o'nliklar birliklarni yana sizlar bilan birgalikda eslab o'tamiz 321 sonida nechta yuzlik bor nechta o'nlik bor va nechta birlik bor barakalla bitta birlik bor ekan ikkita o'nlik bor ekan va uchta yuzlik bor ekan besh yuz ikki sonida beshta yuzlik bor ekan o'nlik bor ekanmi bolajonlar to'ppa to'g'ri o'nlik yo'q ekan ikkita birlik bor ekan va keyingi sonimiz to'rt yuz oltmish uch soni ekan to'rt yuz oltmish uch sonida to'rtta yuzlik oltita o'nlik va uchta birlik bor ekan ko'chirib olishga ulgurdingizmi judayam yaxshi keyingi misol taqqoslashga doir ekan men o'ylaymanki bugungi darsimizdagi eng sizlar uchun oson yechiladigan misol mana shu taqqoslash misoli bo'ladi ikki yuz soni bilan uch yuz sonini to'rt yuz soni bilan to'qqiz yuz sonini besh yuz bilan besh yuzni 600 bilan 300 ni, 700 bilan 600 ni va 400 yuz soni bilan yetti yuz sonlarini taqqoslab chiqamiz buni ham daftaringizga yozing yozib bo'ldikmi ana endi tekshiramiza demak tekshirishni boshlayman ikki yuz soni uch yuz sonidan kichik to'g'ri to'rt yuz soni to'qqiz sonidan kichik to'g'ri besh yuz besh yuz bilan teng bu ham to'g'ri olti yuz soni uch yuz sonidan katta to'g'ri yetti yuz soni olti yuz sonidan katta to'rt yuz bilan yetti yuzni taqqoslaganimizda to'rt yuz yetti yuzdan kichkina bo'ladi deb to'g'ri bajargansiz barakalla bolajonlar bolajonlar endi uyga vazifaga navbat keldi birinchi topshiriq bolajonlar tomonlari uzunliklarining yig'indisi sakson millimetr bo'lgan kvadrat chizing va uni bo'yang keyingi topshiriqimiz misollardan tashkil topgan bolajonlar siz albatta bu uyga vazifalarni to'g'ri va aniq bajarib kelishingizga ishonaman siz uddalaysiz shuning bilan bugungi matematika darsimiz o'z nihoyasiga yetdi xayr salomat bo'ling